نسیم صبح، احوالم دلارام و بهت، زلف و سنبول یوز و گل سر و گلندانم بهت، قان تلخ و باده زهر و الیک رنگی گلغانم، لعل شرم لفظ رنگم شوخ و گاه ایت، ko'zimning ko'ngli toza yurtlar, ko'ngil bog'ida sayloqi burbulur, qurpul zor ichinda sizni yolg'iz so'roqsiz indamay men behayo qiz kechirgaysiz kelishga jur'at etdim, ko'ngil armonim kel maqsad nechun bezovtasan barvaqt turibsan. Sahar chog'i turib shirin g'azaldan eshitmak odatim bo'lgan azaldan. Quloq solding. Yolg'iz men emas. Gul, samo, yer, koinot, aftoda bulbul, butun borlik va borsiz tingladi jim. G'azaldan bu kabi shaf olmagan kim? G'azalikim so'zlagay mehru vafodim. G'azalikim so'zlagay jabru jafodim. G'azaldan bu kabi shaf olmagan kim? Ko'ngil ilhomchisi sensan azizim. Ularning barchasi sengadir. Xudo bilsin, so'zingiz qaytib yolg'on. Xo'sh, nechun? So'nggi jonda kam namosiz. G'arib, bechora menga, siz samosiz. Yoningda bo'lmoq orzuyim ertayu kech. Faqat naylay, ilojini topmadim hech. Arq qazmoqdamiz, cho'llarda ishku, raboqu, madrasa, yo'llarda ishku. Yumush der, yerda har zarra tuproq, yumush der, bog'dagi har tozaga tuproq. Kimki bo'lsa inson, bo'lsa odam, xaloyiq nega hamon deydi o'rdam odam. Vafodorim shuning uchun kam namolman, bo'lur vaqtimni bu ishlar tamom. Alisher, chindanam shersiz, buyuk sher. Ulug' ishlarni qilmoq istagan er, bo'lur sherday jasur, qaytmas izidan. Qilich kelganda ham qaytmas so'zidan. Faqat ko'pdir essiz, ko'p dushmaningiz. Yengur zulmat, albatta shaksiz. Biroq, hozircha zulmatning kuchi ko'p, ezgulik nurini so'ndirguvchi ko'p. Kecha ko'rgan edim men bir yomon tush, bu tushni eslasam boshdan uchar qush. Nechuk tush? So'rmangiz. So'zlar azizam. Tilim bormaydi hech, qalbim to'labim. Yotibsiz yerdasiz qo'l bo'yni bog'liq, va sizni qurisharmish bir to'p pichoqliq. Yozib men sochlarimni yig'lar erdim, jafo tig'ila bag'rim tig'lar erdim. Cho'chib uyg'ondim-u bildim manogoh, tush ekan shu ondan nolayu oh. Ezar bag'rimni o'rtanur dil, misoli o'tga tushgan kabi bir uzuq qalb. Yo'q, behudaga bezovta bo'lma, o'zingni qiynama, g'amlarga to'lma. Dadil bo'lsang vaqtning rangi so'ylay, ishon odatda tushning aksi bo'lmay. Meni shersiz deding, yovlar quyondir, quyonlarning ishi senga ato. Durust, shersiz faqat zanjirband sher. Ajab zanjirband sher, yengaman de. Essiz, men sizni ranjitdim. Yo'q aslo. Jahannam o'tlari qarshimda paydo, dilimda bog'rini aytdim nechora. Aytmasam yashirsam dil pora pora. Sevishgan baxtiyor kunlarni yod et, meni devonai zanjiri band qil. Qaro sufiyni qulga mahkam qil, visol oshiq uchun qondir u tongi. Jafokash ayrim qo'ynida qoldirmang aslo, g'am hijron ila qoldirmang aslo. Qilib to'y,
so'ng bo'lur musqirga doim. Seni ko'p ko'rmasam menga xudoyim, meni devona qilgan nozanin xur, malak simo, arimash ko'zlari tur. Yuzi gul, lali xandon tishlari tur, nasib etsin xudoyim. Mansur! Biroq kelchimi? Men ketay. Sabr. Yana hijronga tashlab qolmangiz, Jabr. O'qirsin. Jonim. Endi bitirgan, sening ishqing bilan o'sgan, yetilgan. Farhodman, kuchimni tog'larga bergan. Arman o'lkasiga ariq keltirgan, hunarni asrabon netgumdir oxir, olib tufroqqami, ketgumdir oxir. Menga ne yoru, oshiq havasdur, agar men odam olsam, ushbu bastur, sherining ishqida tog'lar kesmasa, Farhodning ishqi ham go'yo bir xastur. Meni anglamadi hech kim Sahrodin o'zga. Ko'nglimdagi ishqni tan olmadi Xudodin o'zga. O'lsam mozorimda yig'lasa butun olam. Menga jon baxsh etolmas Layliydin o'zga. Layliman sahrolar kezgan saharda, uyqudan uyg'ongan qays deb nahorda, tunda tug'ilgan u taqdiri qora, pok ishqu muhabbati qolgan bahorda. Men Bahromman, Barahran derlar. Qilichim zarbidan qo'rqar ne yerlar. Qiziqqan mashg'ulotimdir, ov. Boshin olgum, mahoratim maqtamasa birov. Dilaromman, chin go'zali derlar. Navoiyning suluv g'azali derlar. Lek mag'rurman hatto ishqda ham. Shu jihatdan o'jar mashshoda derlar. Iskandar Zulqarnay derlar otim. Ta mag'ribu mashriqqa erurman qochib. Xazinam behisob, dunyoni oldim. Lek yaratgan qoshida turib qoldim. Orasin yoqqoch ko'zimdan soch do'ri har lahza yosh, bo'ylakim paydo bo'lib, yulduz nihon bo'lib qochib yosh.